Yo, hammaga salom, do'stlarim. Men sizlar bilan yana Ender bola. Xo'sh, bu yerda yo'q, ko'rinmayapti, hech nima ko'rinmayapti. Afsus, inventarim va boshqa narsalar ko'rinyapti. Xo'sh, chiq endi. Chiq, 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 chiq. Bu ungacha biror narsa qilishimiz kerak. Voy, nihoyat uyimga teleport bo'ldim. Va bu meni tomorqam. Bu, mana bu joyim. Mana bu yerda bunker bor, sirli xona deganman. Bu yerda men dam olaman. Mana qaranglar. Nice. Bu yerda bunda zombi apokalipsisga qarshi kurashish uchun narsalar. Va bu yerda meni yotog'im, yana bitta sirli xona. Bu yerda afsus, voy, tushdim. Oh, Bobik, salom. Xo'sh, tepaga chiqsam. Xo'p, bu yerda oddiy kuzatish xonasi. Bu yer oddiy kuzatish xonasi. Hozir yana tepani ko'rsataman. Bu yerda urushganni tayyorgarlik qilganman. Va yangi bir youtuber kelib, qanaqadir uy qurmoqchi ekan. Oh, nega bag bo'lib ketdi? Voy, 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 voy. Tiqilib qoldim. Voy, qoldim. Bu yerda men zombi apokalipsisga tayyorman, lekin bu yerda kuchliman. O, ana bu yerda ham o'rmonchi yashaydi. Bu yer meni qishlog'im, o'tganga videoyim. Qaysidir kunda, lekin mana shu qishloqda tug'ilganman va mana bu nimasiga guvoh bo'lganman. Bugunchalik shular edi. Men sizlar bilan xayrlashaman. Like bosing, obuna bo'ling.